Seni o'stirgan otang bilan onangni bil. Jahonda seni o'stirgan otang bilan onangni bil. Yiroqda bo'lsa ham sendan ey, alarga mehribonlik qil. Yiroqda bo'lsa ham sendan ey, alarga mehribonlik qil. Mehribondir ular senga, shuni sen doimo bilgin. Mehribondir ular senga, shuni sen doimo bilgin. Turib tuni kechalar senga ey, sut bergan onangni bil. Turib tun kechalar senga ey, oq sut bergan onangni bil. Jahonda otadek aziz, onadek mehribon bo'lmas. Bolasini o'stirish do'stlar, otalarga oson bo'lmas. Mani tarbiyat qilgan o'g'il, otamni shod etay derman, otamni shod etay derman. Qo'limga soz olib yana alarni madh etay derman. Menga oq sutini bergan onamni shod etay derman. Ayo do'stlar, senga jondan ey, aziz bo'lgan onangni bil. Shu vaqti sen uchun oshnam qidirgan o'z otangni bil. Yiroqda bo'lsa ham sendan ey, alarga mehribonlik qil. Turib tun kechalar senga ey, oq sut bergan onangni bil.